Bilganingni qil bo'lmasa, mol. Ey. Sen kim demoqchi? Kichkina o'g'lingizni kenja doyingiz yomon erkak qilib yuborgansiz. Oxiri mol deb so'kdim-da. Qo'y o'g'lim, bunaqa qilma. O'zingni ukangni mol so'kasanmi? Ho'kiz? E, dada. Go'shing tort. Men shu go'shtdan ham zerikdim, dada. Ertalab kelaman, go'sht sotaman. Kechqurun kelaman, go'sht sotaman. Ustimdan go'sht hidi kelib ketgan. O'rtoqlarim yuribdi chiroyli mashinalarda, chiroyli kiyimlarda, dada. Ajoyib kasb tanlagansiz. Nima qilish kerak? Nima qilish kerak bo'lmasa? Xitoyda shunaqa zo'r apparat chiqibdi. Mana, ko'rsataman, qarang. Bu yoqda mana molni olib kelasiz. Ha? So'yib, qiynalib o'tirmaysiz. Tirik molni tiqib yuborsangiz, go'shtini go'sht, suyagini suyak, yog'ini yog', tuyog'ini tuyoq, tilini til, kalbasasini kalbasa qilib chiqarib qo'yarkan faqat. Tayyor qilib. Zo'r ekan, a? Zo'r. Men qara. Bir apparating bor-ku. Avvaldan kamerani tiqib, ba'zan mol chiqarmayman ekan. Dada, Qo'y o'g'limizga.